Alaykum. Bizda термотраверт toshimiz. Цоколь ni xohlagan цвет ga bo'yasa bo'ladi, bo'yamasalar ham o'zini цвет ida qoldirib qo'ysanglar ham bo'laveradi. Ovqatdagi obyektni eng oxirgi kuni bu. Chekkalari travertinni testdan chiqib ketgan, oqidan bagetlarni qo'yib berganmiz. Цоколь ni краска qilib beryapmiz hozir. Да, bu tabiiy мраморный крошка dan tayyorlanadi, oq sement. Qalinligi orqasida po'kani qalinligi 3 santimetr bo'ladi. Toshniki o'zi 1,5 santimetr bo'ladi. Bu toshimiz orqasida o'zini подвес lari bo'ladi. Утепление si bilan bo'ladi. Bizani adres Kalalin kolxoz, O'shda. Ustalarimiz bor. Цена lar qiziq bo'lsa, цена toshniki o'zi 800, 900. Если ustasi bilan bo'lsa, 2000 dan 2,5 minggacha chiqib qoladi. Uyda turishiga qarab цена o'zgaradi. Siz bemalol заказ beraverasizlar.